Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari, opa-singillar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda shtabel matosdan ajoyib fasonda gul etganmiz. Mana shu o'lchovlar bilan materialga pichib olganimizdan keyin tikishni boshlaymiz. Shu orqa tomonda, mana shu joyda ikkalasini o'rtasini ulab tikamiz va atrofini overlock qilib chiqamiz. Endi bunisi etet teva tarafı orqa va oldi bitta qilib pichilgan. Ko'hre orası 18 cm, biz 9 cm qilib belgilab, uzunligini 10 cm qilib belgilab vitichka qilib olamiz. Vitichkamizning kengligi 3 cm. Va bu tarafiga ham xuddi shunday qilib yetishgamiz chizib olamiz. Bu yer orqasi bel tarafi, shu joyga zamok qo'yib olamiz. Endi mana shu yoqamizni mana shu syomni yoqamiz bo'ladi bu. Shu joydan o'lchab turib, mana shu o'lchangan joygacha buklab tikib olamiz. Va qolgan tarafini hamma yog'ini overlock qilib bukib chiqamiz. Şu orqa tarafiga mana shu joyga zamok qo'yib oldim va vitichkalarimizni ham tikib oldik. Endi shu teva tomoniga orqani teva tarafiga mana shunimizni ulab olamiz endi. Endi oldi tarafda tevasini, o'rtasini belgilab olganimizdan keyin shu ikkala tarafga yelkasiga mana shu pichib olganimizni buklab turib qo'yib tikib olamiz ikkala tarafiga va orqa tarafini ham o'lchab turib, orqa tarafiga ham yana bir tarafini tikib olamiz. Va yoqamizni ham shu o'lchangan joygacha tikib olganimizdan keyin chakini o'rtaga qilib turib, uchini ham tikib, o'ng tarafini qo'yib olamiz. Endi etek tarafimizni bir-biriga qilib, ikkala yon tarafini keyin overlock qilib tayyor qilib olamiz. Va oldilarimizni ham tayyor qilib olganimizdan keyin endi o'rtani yaxshi belgilab olib turib, shu qo'ltiq tarafni chiqarib olamiz. Mana shu joydan o'lchab turib, o'zimizga, o'zimiz razmerimizdagi qo'ltiqni chiqarib qo'yib olamiz. Va etagimiz ulab turib, yengini solamiz.